Assalomu alaykum musofirdagi aka-ukalarim, diqqat ogoh bo'lamiz. Bir oycha oldin ham sartaroshxonada ishlab yurgan, hali harbiy xizmatni ham o'tamagan 19 yoshli yigit birdan qo'lga qurol olib, professional tarzda odamlarni ota boshlash uchun maxsus tayyorgarlik vaqti qisqa emasmi? Jangarilarning kichik bir guruhi qanday qilib Moskva shahri va oblast chegarasidagi Krokus City Hall'dagi qirg'inni uyushtirib, 140 dan ortiq kishini o'ldirdi va hech qanday qarshiliklarsiz hujum joyini tark etdi. Qanday qilib bir necha ming kishi ishtirokidagi tadbirni qo'riqlash uchun faqat o'zini o'zi mudofa qilish vositalarigina ajratilganda, nima uchun aholi jon boshiga to'g'ri keladigan xavfsizlik kuchlari soni bo'yicha dunyodagi eng yuqori ko'rsatkichlardan birini qayd etgan Rossiya poytaxti regionida kerakli pallada tinch aholini himoya qila oladigan qurollangan odamlar yetib kelmadi? Nima uchun Rossiya jamiyatining nafrati haqsiz, huquqsiz mehnat migrantlariga yo'naltirilyapti? Bu terrorning Putin tomonidan ataylab ma'lum bir ssenariy asosida uyushtirilgani haqidagi taxminlarni kuchaytirib boryapti. Gap shundaki, terakt oqibatida yuzaga kelgan vaziyatdan rasmiy Moskvaning manfaatlari bor. Xo'sh, bu manfaat nimalardan iborat? Uning oqibatlari prezident Vladimir Putinga qanday foyda keltiradi? Bugun ushbu video orqali ana shu savollarga to'laqonli javob olasiz. Albatta, videoga bittadan like bosishni, fikrlaringizni esa kommentariyada qoldirishni unutmang. Unda biz boshladik. Moskvada terakt sodir etilganiga ham bir hafta bo'ldi. Terakt oqibatida kamida 140 nafar odam halok bo'lgan bo'lsa, 360 dan ortiq kishi turli darajada jarohat oldi. Rossiya hukumati esa hujumdan o'z siyosiy maqsadlari yo'lida foydalanishga urinmoqda. Umuman olganda, so'nggi haftalarda Rossiya haqidagi yangiliklar shubhali tusda edi. Muxolifat yetakchisi Aleksey Navalniyning o'limi, prezident saylovi va Vladimir Putinning Ukrainaga qarshi urushni davom ettirishdagi shafqatsiz talabi. G'arb mamlakatlari rossiyaliklarni saylov natijalarini tan olmaslikka chaqirayotgan bir paytda sodir etilgan terakt Putin uchun juda qo'l keldi. Ayrim tahlilchilarning fikricha, u bu qirg'indan Ukrainadagi jinoyatlarni oqlash yo'lida foydalanyapti. 18 mart kuni Putin prezidentlik saylovida yana g'alaba qozondi va saylovdan 2 kun o'tiboq qo'l ostidagilarga Ukrainadagi urushni jadallashtirish talabini qo'ydi. Siyosatshunoslar bunday vaziyatda aholini umumiy dushmanga nisbatan nafratni oshirish va urushga bo'lgan xayrixohlikni kuchaytirish kerakligini aytadi. Saylovdan bir necha kun keyin terakt uyushtirildi. O'zbekistondagi iqtisodiy rivojlantirishga ko'maklashish markazi direktori Yuliy Yusupov terakt borasidagi shubhalarini bayon etar ekan shunday deb yozadi. Moskvadagi dahshatli terakt. Bu sodir bo'lish haqida oldindan ogohlantirilgan. Ular nima qilishni aniq biladigan va o'ldirish, portlatish borasida professionallar ekan aniq. Chunki ular jinoyat joyidan qochishga ham muvaffaq bo'ldi va keyin bu professionallar aql bovar qilmaydigan narsalarni qilishni boshladi. Ular jinoyat sodir bo'lgan joydan o'zlari biroz avval kelgan mashinada ketishdi. Qayoqqa? To'ppa to'g'ri Ukrainaga qochish uchun nazorat punktlari bilan to'ldirilgan front chizig'iga, Bryansk viloyatiga. Moskvada shunchaki yotish o'rniga ularni u yerda qanday topish mumkin? Ular ahmoqona birinchi yo'l politsiyadan qochib ketadi va ma'lum bo'lishicha ular professionallar emas, balki tojikistonlik musofirlar bo'lib chiqadi. Ularni Telegram orqali yollashgan va balki ular voqea joydan Ukrainaga qochib ketish haqida ko'rsatma olishgan shekilli. Rossiya maxsus kuchlari Krokusdagi teraktda gumonlanayotgan 4 nafar Tojikiston fuqarosini hibsga oldi. Shuningdek, 2 nafar ayblanuvchi qo'lga olish chog'ida vafot etgan. Ularning barchasi kaltaklangan, bir nafari sudga nogironlik aravachasida olib kelindi. Qo'lga olingan tojikistonliklarning suratlari va tasvirlari e'lon qilingach, jamoatchilikning katta qismi teraktni ular uyushtirganiga ishonmadi. Ijtimoiy tarmoqlarda yozilgan minglab izohlarda bu orqali tojikistonliklarga tuhmat qilinayotgani aytilyapti. Ijtimoiy tarmoq faollari ham shunday fikrda. Sud zalida sudlanayotgan panjara ortidagi bechora yigitlarga bir qarang. Sizningcha ushbu yigitlar yuzlab insonlarni o'ldirishga qodirmi? Rostdan ham shu insonlar yuzlab insonlarni o'ldirganiga siz ishonasizmi? Endi e'tiboringizni bir narsaga qaratmoqchiman. Ushbu yigitlarga yaxshilab qarang. Xuddi narkotik ta'sirida o'ldirganday go'yo. Bu yigitlar nima bo'lganini ham tushunmayapti. Endi yana bir kadrga e'tibor bering. Axir bu yigitlar rus tilini bilmaydi-ku. Bilganlari esa zo'rg'a aksent bilan gapirishmoqda. Lekin aynan terroristlarni o'z qo'li bilan olingan kadrda esa bez aksent "Garite" deb baqirishgan videolari tarqaldi. Va nima uchun terroristlarni qo'li bilan olingan videoda terroristlarni yuzi berkitilgan?
Sud zalda o'tirgan yigitlarni esa yuzi ochiq. Nima uchun terrorizlarni o'z qo'li bilan telefonda olgan kadrlarni tezda va o'z-o'zidan ko'p kanallardan o'chib ketdi. Rossiya xalqi esa haqiqiy sudni talab qilishmoqda va bu insonlar terrorizlar emas ekanini sezib qolishdi go'yo. Xo'sh, sizcha siz qanday fikrdasiz? Jurnalist Shuhrat Barlis ham Facebook sahifasida terroristlarning suratlarini joylar ekan, ularning aybdorligiga ishonmasligini bildirgan. To'rtta bechora tojikni urib, qiynab, quloqini kesib, o'ziga yedirish usuli bilan jinoyatni o'zim qildim deb tan oldirish aslida unchalik qiyin ish emas. Muhimi, kuch ishlatar tizimdagilar uchun bu jinoiy ish ochildi degan raport kerak. Bu shuning uchun ishlatilgan postanovka ekani, aqli va xushi joyida odamga ko'rinib turibdi. Ba'zi siyosatchilarning fikriga ko'ra, teraktni tojikistonliklar qo'li bilan uyushtirishda ham ma'no bor. Gap shundaki, Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon 2022 yil 14-oktyabr kuni Astanada o'tkazilgan Markaziy Osiyo-Rossiya sammitida Rossiya prezidentidan Markaziy Osiyo respublikalariga SSSR vaqtida bo'lganidek muomalada bo'lmaslikni so'ragan edi. Что нам не хватает? Что-то не хватает. Что-то здесь не срабатывает. Как это было, главная причина развала Советского Союза. Я думаю, что вы не обижаетесь. Мы были свидетелями с вами. Я был свидетелем, как развалился. Я участвовал в этом зале съездов, как развалился Советский Союз. Тогда, вы меня извините, как и сейчас, не было внимания малым республикам, малым народам. Внимания нет. Kuni kechasi Moskva yaqinidagi qonli hujumda ayblanayotganlardan biri Faridun Shamsiddinning ota-onasi, ukasi, xotini va 8 oylik bolasi noma'lum tomonga olib ketildi. Bu haqda Asia Plus nashri xabar berdi. Qayd etilishicha, Shamsiddinning uyi Hisor shahri Layobi qishlog'ida Dushanbedan 25 km uzoqlikda joylashgan. Nashr muxbiri 27 mart kuni ushbu mansil bo'yicha qishloqqa borganda, u yerda ayblanuvchi akasining xotinidan boshqa hech kim yo'qligiga guvoh bo'lgan. Ammo ayol jurnalistlar bilan gaplashishni istamagan. Keyin esa Shamsiddinning oilasi bilan qo'shni yashovchi qarindoshlardan birining rafiqasi bilan gaplashishga muvaffaq bo'lgan. Uning yuzlab odamlarni ko'zini pirpiratmay otib tashlagani haqidagi xabarni eshitib, hayratda qoldik. Ishonasizmi, u musichaga ham ozor bermas edi. Shu bilan birga juda bosiq va tortinchoqligini ham hamma bilardi. Uning aytishicha, Shamsiddinning barcha qarindoshlari olib ketilgan. Xizmat kiyimidagi odamlar katta ehtimol bilan Tojikiston hukumati xodimlari bo'lgan. Ayblanuvchining qarindoshlari 23 mart kuni olib ketilgan, biroq ularning qayerda ekanligi aytilmagan, deyiladi xabarda. Terakt migrantlar faoliyatiga jiddiy ta'sir qilayotganiga qaytsak. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda 2 milliondan ortiq Tojikiston fuqarosi Rossiyada mehnat qiladi. Migrantlar muammosi esa Kremlchilar uchun doim bosh og'riq bo'lib kelgan. Rossiyalik deputatlar, amaldorlar umuman olganda elita qatlami necha yildirki Markaziy Osiyolik ishchilardan arz qilib kelayotgandi. Endi Kreml migrantlarga qarshi bemalol reydlar o'tkazishi, ularni qamashi va Rossiya fuqaroligini olmoqchi bo'lgan muhojirlarni o'z ixtiyori bilan urushga yuborishi mumkin. Moskva migrantlarga viza rejimi joriy etishni rejalashtirmoqda. Bir necha yil avval xuddi shu taklif bildirgan Navalniy millatchiga chiqarilgan edi. Endi esa viza rejimini joriy etish uchun ularda yetarlicha asos bor. Bundan tashqari, Rossiyaning Novgorod viloyatida patent asosida ishlaydigan chet elliklar spirtli ichimliklar sotishi, avtobus va taksi haydovchisi sifatida ishlashi taqiqlandi. Ish beruvchilar ushbu toifadagi xodimlarni 26 iyungacha ishdan bo'shatishlari kerak. Ilgari migrantlarga sanoatning ayrim tarmoqlarida ishlashni taqiqlash Chelyabinsk, Magadan, Kaliningrad, Tula, Novosibirsk, Tyumen va Kaluga viloyatlarida, shuningdek, Ханты-Мансийский автоном округи, Югра ва Якутияда жарий қилинган эди. Rossiya muxolifatining Latviyada joylashgan Meduza axborot saytining davlat ommaviy axborot vositalari xodimlariga tayanib xabar berishicha, Rossiya axborot agentliklariga hujumlarda Ukrainaning ehtimoliy aloqadorligini ta'kidlash buyurilgan. Aslida Rossiya elitasi va Putinga yaqin ko'riladigan shaxslarning o'zi ham Ukrainaning Krokus City Hall konsert zaliga teraktga aloqadorligini rad etadi.
va dalillari yo'q deb hisoblaydi. Rossiya siyosiy va biznes elitasining deyarli hech biri hujum ortida Ukraina turganiga ishonmaydi deb yozadi Bloomberg nashri Kremlga yaqin manbalarga tayanib. Bloomberg suhbatdoshlaridan birining so'zlariga ko'ra, Putin qatnashgan uchrashuvlarda rasmiylar teraktning Ukraina bilan aloqasi yo'q degan fikrga kelgan. Biroq Rossiya prezidenti hali ham fojiadan foydalanib, rossiyaliklarni Ukraina bilan urushga jalb etish niyatida. O'z navbatida Rossiya xavfsizlik kengashi kotibi Nikolay Patrushev jurnalistlarning IShID yoki Ukraina savoliga albatta Ukraina deb javob bergan. Ukraina. Konstitutsiya Ukraina.